Mana, aziz obunachilar, Merc Sprinter mashinalardan ko'rsatamiz Samarqand mashina bozoridan. Balon holatlari. Yaxshi holatda ekan Merchamiz. Mana bagaj holatlari. Холодильник ekan ichi. Tayyor ekan холодильник. Mana salon holatlari, akalar. Chihol poli qilingan. Yili 2016, 2006 ekan. Puli taqalgani qancha bo'lsa berasiz, aka? 18 deyapsiz, kelishasiz ustida. Qarz, variant shunaqalar ham bormi? Faqat naq bo'lsin. Qancha yuk oladi aka? 3 tonna oladi. Metanlari bor. Nechtalik metan? Ha, gap yo'q, gap yo'q. Metanlar bor. Motor nechi motor endi? Motori almashgan. Benzin motor qo'yilgan, odam oddiy dizel bu. Ha, benzinli motor. Telefon raqami aytib qoldiring, aka. 77lik 100 33 08. 33 08. Qayerda mashina? Daryo Loyishdan. Ha, Oqdaryo Loyishti mashinasi ekan. Rossiyaga qatnaydigan брат larga kerak. Ha, Rossiyaga qatnayotgan брат larga Ford mashinalardan ko'rsatamiz. Yili nechi buni, aka? 2010. Yili 2010. Puli qancha so'rayapsiz? 10 500 deyapman, kelishamiz. Qayerda mashina bu? Samarqandniki, Buxoro доверенность dan. Ha, qancha yuk oladi endi? O'zini ichiga bir 2 tonnalar oladi, sal ziyod. 2 tonna. Mashina tayyor. Metan qanday? Yo'q, Metanlar bor. солярка da, dizel. Солярка da. Yuziga nechta yeydi endi bu? Danliga 7 ta yeydi. Ha, Danliga yettita. Shahar ichida bir 9 talar bo'lsa kerak. Moydan moygacha moy yeydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Коробка Moy yemagan. nechtalik? Коробка 6 talik, motor zo'r, коробка zo'r. Ustida sal yaxbat ishi bor. Ha, qani ketdik. Bedorcham boshlovchi. Mana balon holatlari yaxshi holatda ekan. Salon holatlari. Mana akalardan. Sizdami? Bakani ko'raylik. Mana persibolashga mana ulari bor ekan orqasida. 10 500 deyapti. Mana Dizel o'zi. bagaj holatlari keng eshigini. Endi bagaj nechiga nechi bu endi размер? Yo'q, размер ini bilmayman lekin. Ha, gap yo'q, gap yo'q. 90lik telefon raqami? Aha. 250 250 01 01 11. 11. Qayerda mashinasi? Samarqand. Samarqand. Mana, aziz obunachilar, Gazel Sobel mashinalardan ko'rsatamiz. Puli yengil, наворот lari bor mashin. Mana motor holatlari. Mana shumkalar qilingan. Balon holatlari yaxshi holatda. Salonlari. Чехол qilingan. Yaxshisidan чехол chani ham. Mana orqalari. Orqasiga bir 4 ta odam ketayotganda aka. Ha, orqasida 4 Lyuklari bor. Shofir bilan 3 ta. Ha, Malibu pult, Malibu pult, kolonkalar, kolonka, полный шумка, полировка, keramika bo'lgan mashina. Шумка, полный полировка keramika bo'lgan mana шумка orqalari, arqa bagaj holatlari. Полный шумка bo'lgan, запаска balonlari bor, propan gazda. Yaxshi holatdagi mo'ljamiz. O'zi uchun taxlab chiqqan ekanmiz. Orqaga bir 5 ta 6 ta ham ketayotgan bemalol. Ha, ketadi sig'dirsa. Bu puli qancha so'rayapsiz Buni akajon? 7000 so'rayapmiz. 7000 so'rayapsiz. Qancha bo'lsa berasiz? Kelishamiz, telefon qilsinlar. Telefon qilsa, yana kelishamiz Kelishib ustida. ana qilamiz ustida. Motorda, korobkada xarajati yo'q. Xarajati yo'q. Polni qilib o'zimiz uchun qilgan mashina aka. Bu propan gaz nechtalik balon aka? 65 talik balon. Aha, bitta to'ldirsangiz necha kilometr yuraman mana shu shaharda ichida? 300 ta yuradi shahar, 300-350 ta yuradi. Дальний dachi? Дальний ga gapni ochig'i yurganimiz emas. Ha, yurgan. 400 ta ham yuradi. 400-450 ta ham yursa kerak. Ha, gap yo'q. Samarqand shaharda mashina. Shaharning mashinasi aka. Yaxshi navratlari bor ekan. Telefon raqami aytib qoldiring. 77 lik kod Aha. 177 Aha. 35 73. Gap. Ana aziz obunachi, Hyundai Porter mashinalaridan ko'rsatamiz. Yili nechi buni akajon? 14. Yili 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Metan gazlari bor. Balonlari yaxshi holatda ekan. Orqasi yangi. Arqa balonlar 4 ta yangi, ha? Spalnisi bor. Spalnisti. To'rtta yangi baloncha ekan, ha? Akkumulyatorlari ham yaxshi bo'lsa kerak. Bitta bagajini ochsak bo'ladimi aka? Konditsionerlari bor ekan. Bu sig'imi qancha akajon buni ichini? Bilmayman. Ichini sig'imi qancha yuk olasiz endi bunda? 2 ton. 2 tonna oladi. Ходовой lar usulini qilinganmi buni? Nima, o'sha ramasi nima, ramasi nima u? Pristov. Ha. Ha, gap yo'q. Metan nechtalik metan aka? Bitta 110 talik metani bor, Aha. bitta 65 talik propani bor. Propani ham bor. Propan Gap. metani ham bo'ladi. Ikkita 110 talik metan, bitta propan gazi ham bor ekan. Benzinga ham yuradimi bu yo salarkan? Ha, propan qo'ygansiz. Propan metanga yuradi. Ha, tushundim, tushundim. Taqalgan joyi qancha bo'lsa berasiz aka buni? 16 ming deyapmiz, klient telefon qilsinlar, gaplashamiz aka. Qayerda mashinangiz? Samarqand shahar, Yurgan masofasi qancha? Почти 5 круг. Почти 5 круг. 4 круг qancha? Bu qarzga masalan bir 5 ming, 6 ming, 10 ming berganda qarzga yo'q, faqat naqd pul. Bartel naqd pul. Bar Bartel yengil mashinaga. Ha, yengil. Qanaqa mo masalan? Gentra, Cobalt, Nexia farqi yo'q. Ha, gap yo'q. Telefon raqami aytib qoldiring aka. 97lik 927 77 68.